2014 yılı olsa bana moku asfalt rengi Cobalt avtomobili 2014 yılı. Arkadan görünüşü dostlar. Varent kaç ev? Wikipedia var. Wikipedia var. Wikipedia var. 2011 yılı olsa bana ok rengi Lacetti avtomobili 2011 yılı. Tuman kela bu. 1.8 motorda propanı var. Audio sistemi. ABS degan audio sistemi var. Gidravlika. Kondisioner var. ABS. Balonun holati yaxshi turibdi. Holati yaxshi. Mashinani orqadan ko'rinishi do'stlar. Evet. Salon kısmı. Audio sistemleri tarpetki. Bazı probeyini zorayız. Salonda arkadan görüntüsleri. Burada çok bu. Probeyi kaçınca buldu ki? 86.000 buldu ha? 86.000 probeyi kurdu dostlar. Tablet ke frapan koyulgan ekan. Frapan. Tablet ke. Kraska qanday bu? Kraska shu radna. Kraska yo'q, toza mashina. Toza mashina. Narxini qancha deyapsiz? 90 million. 90 kami bor. Kami bor, 90. Variantga chiqadimi? Ekipga barter. Yo'q. Faqat naqdga chiqadimi? Telefon nomeringiz? 90li. 90li? 070. 070. 1966. 1966. Do'stlar, bemalol telefon qilib, savdolashib olishingiz mumkin. 2011 yil do'stlar, mana stanlov rangda Lacetti avtomobili 2011 yili. Birinchi pozitsiya bu aka. Pozitsiya 1.8 motorda, gidravlika, Atlanta akkumulyator, Sport. Gaz qo'yilmaganmi? Yo, benzin. Konditsionerlar bor. Balonning holati yaxshi turibdi. Yaxshi. Orqadan ko'rinishi do'stlar. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, so'rasiz. Rahmat. Audio sistema tarbetki. Salon orqa tomonlari. Bardachaklar bor. Gaz qo'yilmagan ekan. Yili necha? 2011. Zapas kerak joyida. Ate kraska qanday edi bunga? Kraska yo'q. Kraska yo'q, ha? Probega qancha bo'lgan? 170 000. 170 000? Narxini qancha deyapsiz? 80. 80 kami bor. Variantga chi, ekipga barter? Yo'q. Faqat naqdga chiqadi. Telefon nomeringiz 91 91lik 218 1700 11. Bozor savdo qilmadimi hali? Bozor savdo qilmadim. Endi ustlar bemalol telefon qilib savdolashib olishingiz mumkin. 70 ga bermadingiz. Tepasiga ketadi 70 dan. 70 dan tepasiga ketadi nas. 2016 yil do'stlar mana. Oq rangda. Sedan avtomobili do'stlar 2016. Motor qismi 1.5 abyomli motorda, ikkala mayzer gidravlika. 2000 necha? 2016 ekan. 2016. Konditsioner bor, ABS. Avtomat korobka do'stlar. Avtomat korobka, simvollar nima? 50 ga. Balon qismi. Balon yangi turibdi do'stlar. Balon qismidan. Orqadan ko'rinishi do'stlar. 52 ming probek bo'lganmi-ki? Yo'q, 47 ming. 47 ming. 47 ming. Yangi turibdi. Mashina yangi deb turibdi, haqiqatdan do'stlar, 47 ming probek bo'lgan ekan. Avtomat korobka audio sistema, tarbetki. 47 ming. Orqadan ko'rinishlari.
Arda çok. Varınca çevik ya vardır. Vikiyem bu. Ulan ne? Çeriz bank amcı kalı beramız Capital Bank. Bank orkalıyım çıkadı. Telefon numarız? 91'lik. 91'lik. 321. 91. 90-19. Dostlar benim olup telefon kılıp sadolaşıp alışıyla mümkün. Bank orkalıyım varınca çıkılırken. 2015 yıl dostlar. Bana jantara avtomobili okrağında. 2015. Dayık bir beş abi omlayım at orada. Turtinç fakirliğine meydana borakken. Delkor akümülatörü, hidravlike. Motor kısımları. ABS bor. Kondisyoner bor. Balon. Balonlar dostlar. Balonlar yakış durdu. Oka bagaj aç orası mı abi? Arkadan görünüşü dostlar. Bir tane. Zafas geleceği oydu. Yetti buldu mu? Sakın satılıp da dostlar. Ona nekse 3. Kimin 20 ancak yıl dostlar, Nexia 3. 2020, 87 milyon satır etti. Müzikten pasatır duramız. Avtomatik rokke, audio sistemi, tarpetke. Biz prabeginiyemiz uğrayemiz. Prabegin et odala isten çıkmalıyız yine. Salonda orka tomalları dostlar. Ake prabegi kança bu gendi? 1-2 milyon prabegi buptu ha? Kraska qanday? Kraska toza. Narxini qancha deyapsiz? 96 kami bor. Variantgacha Wikipedia barter. Faqat naqdga chiqadi. Bozor savdo qilmadim hali? Bozor 87 ga bermadingiz. Qo'shsa berasiz. 87 Telefon nomeringiz? 15. Telefon nomeri 91560. 560 0239. 0239 91'lik kod bilan dostlar. Bemalol telefon qilib savdolashib olishingiz mumkin. 2014 yil dostlar mana Moku asfalt rangda Cobalt avtomobili 2014 yili. Tuman keladi dostlar. Menjumada bor. 1.5 avyomli motorda ekonomizer metani bor ekan dostlar, energiya akkumulyator. ABS mana motor qismlari, konditsioner bor. Orqadan ko'rinishlari. Balonun holati yaxshi turibdi do'stlar. Holati yaxshi. Zavas kelajak joyida. Probek qancha bo'ldi aka? 170. 170 ming probek bo'lgan. Tarpet kerak do'stlar. Sistema. Kraska qanday edi? Kraska toza, bemalol ko'rib, tekshirib, ustiga borib, bugungi kraska toza ekan do'stlar. Yetti yarım mıydı yapsın mıydı? Yetti yarım. Kamı var ha? Varent kaç? Ekip ya barter. Fakat nakit çıkar. Telefon numarız? 97. 97'lik? 389. 389. 0329. 0329. Bazar savda kıldı mı? Kımadı mı? Yok. Bir megeniz kaç oldu? 75. 75 milyon gibi bir madiz. Yetti yarım mıydı? Dolar bu sefer az. Geniş aldım.
gaplashib ko'rasiz. Do'stlar, bemalol telefon qilib, savdolashib olishingiz mumkin. 2013-yil do'stlar, mana stalno rangda Cobalt avtomobili, Cobalt so'raganlar uchun 2013-yil. Qo'y, tuman kala bu. Ishlari endi bor. 5 avtobli motorda yoqilg'i trapanda 2013 ekan. Motor qismlari ABS kondisioner bor, ikkinchi vodisel. Vodisel 2. Orqadan ko'rinishlari. Zapaska ankrat kirib joyida tabletka paravan qo'yilgan ekan, mana zapaskaning o'rniga. Balolon holati yaxshi turibdi do'stlar, holati yaxshi. Balolon holati zo'r emas bo'ladi, normalni turibdi. 173 000 probek bo'lgan ekan do'stlar. Mana 173 000 probek bo'lgan, poliklar bo'lgan, tarpetka, audio sistema, salon orqa tomonlari do'stlar. Bardachok yo'q, mexanika. Aka, kraska qanday edi menga? Kraska toza. Kraska toza. Narxini qancha deyapsiz? 80. 80 kami bor. Variantgacha, Wikipedia barter. Faqat naqdga chiqadi. Qayerda mashinasiz? Qarshimi? Qarshiniki. Telefon nomeringiz? 93. 93lik. 902. 1575. 1575. Mana do'stlar, bemalol telefon qilib, savdolashib olishingiz mumkin. Do'stlar, 2014-yil, mana Cobalt avtomobili. 2014 yili. Tuman kala bor. 1.5 avtomobil motorda metani bor ekan. Motor qismlari konditsioner bor. Balonlar yangi turibdi, saka diskalar bilan. Orqani ocha olasizmi aka? Orqadan ko'rinishlari. Orqani ocha olasizmi aka? Joyda, zapaskadan kratkili joyda. Muzika shuna foyda qilib turamiz, mana 1 minutlik. Salon qismi do'stlar. Chexol bo'lgan. Avtomat karobka bu. Probek qancha bo'ldi? 123 000 probek bo'lgan. Kraska qanday edi aka mashinaga? Orqa kirillar sozgina bor, qolgan joyi toza. Toza. Narxini qancha deyapsiz? 8200. 8200? Kami bor. Variantgacha, Wikipedia, barter. Faqat naqdga chiqadi. Bozor savdo qilmadi hali. Necha pulga olaman, olarmog'dan chiqdimi? 7.5 ga bermadingiz, qo'shsa berasiz. Telefon nomeringiz? 93lik. 09279. 07 rahmat aka. Do'stlar, bemalol telefon qilib savdolashib olishingiz mumkin. Avtomat karobka 7.5 ga bermabdilar, 7.5 ga tepasiga ketar ekan.